Assalomu alaykum, musofirda yurgan akalar, ukalar, opa singillar. Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva taksi xizmati kimga kerak bo'lsa, платный дорога bilan olib borib olib kelamiz, xudo xohlasa. Mana hozir заправка ga kirdik. Kimga taksi xizmati kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, manzildan manzilgacha. Narxlari kelishilgan holatda. Xudo xohlasa, mana hozir перекур ga to'xtadik. Mashinamiz Hyundai Solaris. Mana платный дорога damiz, xudo xohlasa. Manzildan manzilgacha. Dokumenti yo'qlarni ham chiroyli qilib yordam berib olib borib olib kelamiz, xudo xohlasa. Kimga taksi xizmati kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Mashinamiz 4 kishilik, xudo xohlasa. Bundan tashqari ikkita uchta mashinalarimiz bor. 24 soat xizmatdamiz. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon qilaveringlar.